Yotar vaqti kelganda Rasuli Akram alayhissalatu vassalomning odatlari, Hazrati Oysha onamizni rivoyat qilishlaricha, yotar joydan o'rin olganlarida o'tirib turib, qo'llarini undoq qilib og'izlariga olib kelib turib, Ixlos surasini, Qul huvallohu ahadni, Qul a'uzu bi robbil falaqini, Qul a'uzu bi robbin nasni o'qib, kaftlariga dam solib, boshlaridan silab, oldilarini hamma taraflarini silab, yana dam solib turib, orqa taraflarini silab, keyin yotardi. Mana shu suralarni hisn deydi, qo'rg'on. Ana shu dam bilan butun badanni sirpab, Allohdan niyat qilgan har qanday narsadan qo'rg'on bo'lib to'sib turadi. Har kuni shuni qilish kerak. Tahorat bilan yotish kerak. Yotishdan oldin tahorati ketadigan bo'lsa ham tahorat qilib olsin. Tahorati bo'lsa tahoratli yotsa yaxshi. Lekin tahoratlik bo'lmasa tahorat qilib olib yotsin. Shu yotgani bilan inshaalloh bomdodgacha tursa ibodat o'rniga o'tadi uyqusi ham. Chunki niyat bilan tahorat qilib duoni o'qib yotdi. Uyqusi ham ibodatga aylanadi. Qarang, qanday go'zal, qanday chiroyli. Ana yotganda o'ng yonboshi bilan yotadi, o'ng qo'lini kaftini o'ng yuziga qo'yadi. Bismika robbi vada'tu jambi va bika arfa'u in amsakta nafsi faghfir laha va in arsaltaha fafhasa kama tahfazu ibadaka solihin deb o'qiydi. Bismika robbi, Robbim sani isming ila vada'tu jambi, yonimni uyquga qo'ydim, ko'rpaga qo'ydim, yonboshladim. Va sani isming bilan yonimni yana ko'taraman. Inshaalloh. Agar nafsimni tutib qolsang, jonimni tutib qolsang, uyg'onmasam, o'lib qolsam, endi mag'firat qil. Lekin uyqumdan keyin arsaltaha qo'yib yuborsang, endi boshqa solih bandalaringni qanday muhofaza qilib saqlasang, mani ham shunday muhofaza qilib saqla. Dunyoda undan chiroyli davo yo'q. Dunyoda uxlagani yotayotgan, uxlagani yotayotgan odam o'qiydigan bundan chiroyli tilak yo'q.